Assalamu alaikum. Azizler, dostlar, yakınlar. Hammaga kirib kelgan yangi yil muborak bo'lsin. Yangi yilda ilk klipimiz mana tayyor bo'ldi, xudo xolasa. Ko'chalarda nomli qo'shig'imizga olingan klip syomkamiz Faxriddin Oriyev bilan do'stimiz. Klipimizni xudo xolasa tez kunda Rizanovada ko'rib baho berasizlar YouTube'da, kanalimizda. Biz barchamiz. Kitsa Sigara çekmesen çötüp onu adash olma. Yangi kitlar tez kunda. Mashta de gap nimadir qilish kerak. Mana shu joyda o'tib ketishimiz kerak. Assalomu alaykum azizlar, mana Sardor akamizning studiyasida yangi qo'shig'imizni boshladik. Tez kunda. Yangi qo'shiq, xudo xolisa. Yangi ijodlar. Yangi hitler tez kunda. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Mana bugun yangi ashulamizga klipda ishlayapmiz. Ajoyib kino rejissor, ko'plab sizlar biladigan ko'plab o'sha zo'r kliplarni muallifi, klipmeker Faxriddin Oriyev ukamiz. Faxriddin Oriyev bilan mana xudo xolasa yangi proyektlarni boshladik. Ketma-ket yangi kliplar nasib bo'lsa. Sizlarga yaxshi kayfiyat. Ko'rasizlar, baho berasizlar nasib bo'lsa. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, qadrdonlar, do'stlar. Mana yarim tun. Soat 12 dan o'tdi Sardor akamiz bilan. Sardor akamizning studiyasida. İcadi jarayon, yangi ashula. Bir parça.
klipi bilan tez kunda xudo xolasa. Mana Samarqandga Pastirvon tumaniga xizmatga yo'l oldik. Jamshidagimiz. Xolasa bugun bir fayzli to'y bo'ladi, inshaalloh. Yaxshi niyat bilan ketyapmiz. Hamma-hammaga yuqori kayfiyat. Otabek aka mana. Aldi mal xudo. Kechasi bir bo'lmaydi. Olamiz bugun. Mana biz hozir Qashqadaryo rasmmi bidam? Yo'q. Qashqadaryoda mana tog'li joylarga xizmatga kelyapmiz. Mana Isomiddin akam, Barot akam, Surxon akam. Xudo xolasa to'yimiz chiroyli fayzli bo'ladi. Barcha kuzatuvchilarimizga baxt, omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Qashqadaryoning eng tog'li joyidan salom. Bir joyli ko'mirga qara aka. Mana xudo xolasa Qashqadaryoda. Qashqadaryoning Hamash tumanini Qijjak. Qijjak degan joyga ketyapmiz mana. Qijim bo'lib ketyapmiz. Antennalar uchgan. Jamshid akamiz ro'zda. Orqada Surxon aka. Barot aka yaxshi kelyapsizmi? Ichimdan o'tgan o'zim bilaman. Assalomu alaykum mana. Bugun mana Samarqanddan mehmonlarimiz kelgan. Andrey akamiz, qadrdonimiz. Yangi rejalar. Ha, assalomu alaykum hammaga. Mana bugun nechinchi chislo? 17-chi noyabr mana. Mana bugun ertalab soat 10:05 masjidga keldik mana. Birinchi qor. 10:06. Birinchi qor mana. Oho. Birinchi qor. Sardor akamizning studiyasida ijod jarayoni. Yarim kecha. Faqat sigaret chekamiz uzr endi. Hamma yo'q. Soat tugab qoldi chunki hamma charchagan. Lekin charchash yo'q bari bizda. Nisbatan keyin charchash yo'q. Bari xalqim uchun, yurtim uchun musiqa shinavandlar uchun musiqa o'kamiz ham uxlamasdan biz bilan birga. Charchamaydi. Isomiddin Nur Zabiyevich. Hatto zo'r xudo xolasa Yodgor Jonov va studiya. Sevgi muhabbatim senga hasil. Assalomu alaykum hammaga. Yarim tunda mana yana ijod. Isomiddin Nurga omad. Assalomu alaykum azizlar. Mana hozir Sardor akamizning yangi studiyalariga keldik. Sardor akamiz bilan yangi ijodimiz mana boshlanishi. Xudo xolasa tez kunda klipi bilan. Tez kunda
klipi bilan. Bir Murat akamiz ham shu yerda. Omar. Samandan Nurga. O'zi Isomandan vabshe qol-qolini ishlab qotdi lekin vabshe yomon qotdi. Tinglab boringlar, kam bo'lmaysizlar. Mazza qilasiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Shulamiz jarayoni. Sardor akam bilan birgalikda tez kunda yangi hit. Klipi bilan xudo xolasa tez kunda. Assalomu alaykum azizlar, mana bizni yangi klipimiz syomka jarayoni boshlandi. Uylandi deb nomlangan qo'shiq yangi yozilgan. Mana o'sha jo'ralarim, muzikadagi qadrdonlarimiz hamma birgalikda. Mana shu ko'chada olmayapman. Bugun chiroyli joy. Xudo xolasa, kesh kunda tayyor bo'ladi. Sizda ham bor mana. Assalomu alaykum. Navbatdagi yangi qo'shiqlarimizni Farhod akam bilan birgalikda studiyada ijod qilamiz. Ajoyib bastakor. Farhod Abdullayev. Yangi hitlar tez kunda. Tez kunda kutib qoling. Yapsana. Zafir ketdi. Bo'ladi balandligi. Ha, yaxshi o'tirishing. Tuhta.